Devamını anlayışla vatandaşım Kritin Brink mında ko'rsatdi. Prezident Obama'nın Filipin deniz armiyasi bilan fikir almashtirishi, Amerikaning bu rayonda hamkorlashib deniz ishlari bexatarligini kuchaytirish iqtidorini ko'rsatib berdi. Prezident Obama Aqsarayga kirgandan boshlab bu qatimqi safarni qo'shganda 9 qatim Osiyoni ziyorat qilgan bo'ldi. Osiyoni 9 qatim ziyorat qilgan bo'ldi. Kritin Brink mundaq ko'rsatdi. Bu yig'inda qo'lga keltirilgan natijalar asosida Prezident Obamaning Osiyada tangpunglashtirish strategiyasining bir fursatini oshkorlagan bo'ladi. Osiyo siyosati navbatda Osiyada tangpunglashtirish deb ataladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining demak bu fursatni oshkorlagan bo'ladi. Osiyada tangpunglashtirish strategiyasining yadrosi mundaq. Tangpunglashtirish degan siyosat zodi qanday siyosat? Osiyada prinsipni asos qilgan tartib o'rnatish. Diqqat vatandoshim. Prinsipni asos qilgan tartib o'rnatish. Bundaq tartib ichida har qaysi davlatlar tinch yo'llar orqali davlat manfaatiga va gullanishiga izlanadi. Demak, tinchlik bo'ladi ekan, tartib o'rnatish tinchlik bilan davlat manfaatiga va inshaalloh gullanishga izlanishga bo'ladi. Biz hozir o'rtaq nizam, prinsip va qimmat qarashlarni kuchaytirib, mushu rayondagi har qaysi davlatlarning cho'ng-kichik, ojiz, kuchlik bo'lishidan qat'iy nazar, hammasi o'rtaq o'ringa erishish uchun tirishchilik ko'rsatamiz. Demak, davlatlar barobarligini qo'llaymiz. Bu yerda cho'ng ekan, kichik ekan demaymiz, boy ekan, kambag'al ekan demaymiz deydi. Jungo Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorlik yig'ini Janubiy Jungo dengiziga talash tortishlarni muhokama temasiga ilib kirmaslik, faqat Osiyo Tinch okean rayoniga iqtisodiy va savdo tijoratni muhokama qilishni tashabbus qildi. Bu qatim Filipinda o'tkazilgan Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorlik yig'inida Janubiy dengiz masalasi o'tirib qo'ymaslikni Xitoy ta'kidlaydi. Lekin ahvol qanday bo'ladi? Bundan qarab turamiz deydi. Yardımcı Devlet İşler Katibi Daniel Russell mundaq ko'rsatdi. Prezident Obama'nın Osiyoni ziyorat qilishi Janubiy Jungo dengizining vaziyati jiddiylashgan bir paytga, bu jiddiylikni Spratel taqim orollar to'pidan turib, orol yasab Jungo vaziyatni jiddiylashtirgan bir paytga to'g'ri keldi dedi. O'xshashla bir vaqtda xalqaro dengiz okean qonuni Hakimlar Sudi yaqinda qaror elib, Filipin davlatining Jungoning ustidan dengiz ishlari masalasi bo'yicha xalqaro sudga arz qilgan arznamani qarab chiqadiganligini bildirdi. Demak, Filipin Jungoning ustidan dengiz ishlari masalasi bo'yicha xalqaro sudga Gaaga arz qilgan arzni Gaaga Hakimlar Sudi, ya'ni xalqaro sud qarab chiqadiganligini bildirdi. Jungo bu masalada Filipindan yengildi degan. Dal shundaq vaziyat to'g'ri keldi. Prezident Obama'nın bu yığın qatnashishi va bu yerdagi jiddilik hammasi Janubiy Jungo dengizi masalasiga jiddiylik va bu jiddiylikdan Jungoni paydo qilganligi Prezident Obama'nın safari dal shundaq paytga to'g'ri keldi. Janubiy Jungo dengizi masalasi bu qatim iqtisodiy yig'inning kun tartibida yo'q. Lekin Janubiy Jungo dengizi masalasi cho'qim Prezident Obama bilan Filipinning prezidenti Aquino'ning suhbatida o'ttirg'i chiqdi. Demek Janubiy dengiz masalasi bu qatim Prezident Obama bilan Filipinning prezidenti Aquino'ning suhbatida o'ttirg'i chiqdi. Har qaysi davlat rahbarlari Sharqiy Osiyo yuqori darajaliklar yig'inida rayon xarakterlik strategik masalalarni muhokama qildi. Prezident Obama 11 ayning 18 kun TPP kelishimini imzolagan va imzo qo'ygan 11 davlat rahbarlari bilan uchrashuv suhbat o'tkazdi. Onundan başqa Prezident Obama bu qatim Osiyo safarda, ya'ni Avstraliya, Yaponiya, Malayziya, Singapur qatorliq davlatlarning rahbarlari bilan suhbat o'tkazdi. Tahlil qilaylik, ikki jumla bilan vatandoshim. Bu ismliklarning ichida Jungo yo'q-ku. Mesela 11 davlatning odamlari bilan ko'rishdi ekan Prezident Obama, Filipinda Aquino bilan ko'rishdi ekan. Yig'in qatnashganlar bilan ko'rishgan. Bu ishning Jungo rahbari bilan ko'rishgan, Jungo bilan ko'rish degan gap yo'q. Bu ismda Jungo degan ism yo'q. Shundan ko'ringlarki, hozir Amerika Qo'shma Shtatlarining Osiyo Tinch okean siyosati va Sharqiy Janubiy Osiyo davlatlari qaratgan siyosiy ittifoqlik va dengiz okean erkin qatnashini qo'g'dash masalasi bo'yicha demak, hozir Amerika Qo'shma Shtatlari Osiyoda g'alaba qilyapti degan gap. Biz boshda aytgandek, bu siyosatdan tegi ostida Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungo siyosati bor.